Davom etamiz. Bugungi davrda yigit-qizlarga nisbatan raqamli avlod atamasi qo'llanilishi bejiz emas. Sababi yoshlar har qaysi tarmoqda innovatsiyalarni afzal ko'rmoqda. Poytaxtimizda tashkil etilgan haftalik ham aynan IT sohasiga qiziquvchi yoshlarning taklif va tashabbuslarini rag'batlantirishga qaratildi. Uning doirasida o'tkazilgan musobaqalar tafsiloti bilan muxbirimiz lavhasida tanishasiz. Raqamli avlod haftaligi yosh IT ishqibozlari uchun yangilik emas, ammo mazkur tadbir har mavsumda yangi loyihalar, yangicha rakurs bilan tashkil etiladi. Shuningdek, bu yilgi haftalik ham bir qator tadbirlar bilan boyitilgan. Bu galgi haftaligimizda Robo Racing degan yo'nalishni kiritganmiz. Bu yuqori tezlanishda harakatlanuvchi maxsus robot mashinalarni musobaqasi maxsus trassada bo'lib o'tadi. Xalqaro tajribada chet elda bor bu musobaqalar. Nasib qilsa mana yurtimizga ham olib keldik bu yo'nalishni. Menimcha oramizda uchishni orzu qilmaganlar bo'lmasa kerak. Aynan raqamli avlod haftaligi ishtirokchilari esa bu ishni onlayn ravishda bajarib ko'rish imkoniga ega bo'lishgan. Ya'ni siz ko'rib turgan mana bu aviasimulyator orqali samolyot, vertolyot yoki dronlarni onlayn boshqarishni o'rganish mumkin. Bu yog'i samoga virtual sayohat degani. Mingga yaqin ishtirokchi kutilgan haftalikda 2000 dan ortiq yosh ishtirok etish istagini bildirgan. Bu orqali xuddi shu raqamlarda robototexnologiyalarni aynan bir manzilda yig'ish imkoniyati paydo bo'ldi. Bu proyektimiz bu aqlli uy bo'ladi. Bu odamlarga tejamkorlik va tabiatga ifloslantirilishi kamaytiradi bu. Bunda asosiy narsalar quyosh paneli. Quyosh paneli o'zimiz o'lkamizga moslashtirib quyosh tushishiga qarab mo'jallab 45 gradus ostida qo'yiladi. Bu yerda teletin bilan hammasini o'zani boshlayapman. Batareyalar ishlatishdi, tizimlarni ulashdi, hammasini o'zani. Va men bu musobaqada g'olib bo'lishni xohlayman. Shuningdek, haftalik yakunida Microsoft kompaniyasi bilan hamkorlikda konferensiya o'tkazish reja qilingan. Oddiy qilib aytganda, bu tadbir dasturchilar festivaliga aylanishi kutilmoqda.